Ushbu avtomobil Damas rusumli transport vositasi bo'lib, uzog'imizni yaqin qilishda bizga ko'makchi bo'ladi. Mana bu haydovchi esa borishi kerak bo'lgan manziliga yo'l harakati qoidalarini buzgan holda yetib olishni ko'zladi. Shu holatda boshqa transportlarning harakatiga xalaqit beryapti, to'g'rimi mana? Ruparizdan velosiped kelyapti. Birinchi o'rinda, ikkinchi piyodalar yo'lidan odam o'tyapti, piyodachilar o'tyapti. Avariya holat yuzaga kelish sabab bo'lyapsizlar. Uning qoida buzarligiga esa boshqa transport vositasida bo'lgan sheriklari ham qo'shilib, ular ham belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga zid tarzda harakatlandi. Ularning bu harakatlari esa o'zlari tomonidan qo'l telefoni orqali tasvirga olinib, ijtimoiy tarmoqlarga joylandi va muhokamalarga sabab bo'ldi. Ko'chada shu aylanib yuradi. O'rtalarimiz bilan syomka qilib, hazil tariqasida bir-birimiz bilan keyin ijtimoiy tarmoqqa qo'yadi. Qilgan ishimizdan afsusdamiz. E'tibor bering, qoidabuzarlarning biri qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanayotgan bo'lsa, Damas rusumli avtomobil haydovchisi avariya holatini keltirib chiqargani yetmaganidek, svetoforning qizil chirog'ida harakatlanmoqda. Haydovchining yonida bo'lgan yo'lovchi esa ushbu qoidabuzarlikni tasvirga tushirmoqda. O'zimning shaxsiy avtomobilimda Sarboz ko'chasida ketib turib, alla bilan qiziqish bo'lib, chorrahaga qizildi, kirib keldik. Oqibati yaxshi yo'lga olib kelmasa ekan, hammadan kechirim so'raymiz. Qilgan gunohimizdan pushaymondamiz. Yo'l harakat qoidalarini buzgan holda o'z boshqaruvimda bo'lgan Gentra rusumli mashinani boshqarib, boshqa haydovchilar mensimasdan svetofor qizil chiroqda chorrahaga kirib keldim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Boshqa haydovchilarga bu holat tavsiya qilmayman. Haydovchilar qilgan qoidabuzarliklardan pushaymon, biroq qonunlar xatolarni kechirmaydi. Kuni kecha Qo'qon shahar Sarboz ko'chasida Damas va Gentra rusumli transport vositalari yo'l harakati qoidalarini mensimagan holatda harakatlangan aks etgan video tarqalib, ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalar sabab bo'ldi. Va ushbu holat yuzasidan Farg'ona viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borildi. Hozirda haydovchi nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib qonun chora ko'rildi. O'ylaymizki, shu kabi harakatlarni amalga oshirishni xush ko'radigan haydovchilar ko'rganlaridan o'zlariga to'g'ri xulosa chiqaradilar.